Ei! Ke, o'tir. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi. Bilaman, kechagi to'yni yaxshi montaj qilmading. Buni sen qaytadan terib chiqishing kerakligini ham bilaman. Xullas, yana bitta to'y bor. Montaj qilish kerak. Eshit, men montajdan chiqmoqchiman. Tushunmadim. Barasanmi, men senga qancha beryapman hozir? Nima deganing men montajdan chiqmoqchiman? Yo'q, nima deganing men montajdan chiqmoqchiman? Endi sen uy-joy mashinali bo'lib qoldingmi? Eshit, montajga kirgan hech qachon montajdan chiqmaydi. Tushundingmi?